Salom, do'stlar, sizlar bilan bugun Jasurbek Bubum kanalida biz. Jigarlar, bugun sizlar bilan bugun supermarket simulator o'yinini o'ynab, maza qilib dam olamiz. Qani bo'lmasa ketu o'yinga mana kirib oldik. Hozir jiddiy o'ynadim. Hozir jiddiy o'ynadim. Hali do'kon qulf. 3 levelgacha ko'tardim. Videoni ko'rishdan oldin, jigarlar, videoga like, obuna bosib qo'yamiz. Ko'zini ozgina ko'tarsak. Hoppala. 21 bor. Hozircha hammadan bor. To'g'ri. Nima qilyapsiz? Tiq, tiq, tiq. Bering pulni. Necha dollar? $1. $1 tashlab ketgan. 5 1 sent. Jigarlar, like, obuna bosib qo'yinglar. Tiq, tiq. O'zinglardan so'rasanglar, nima gaplar? Hammasi salomatmi? Hammalari zo'rmi? Jigarlar, 50 ta bo'lsa, stream yonadi. O'shanda yaxshi nima qilamiz, gaplashib turamiz. YouTube do'ppilar qilamiz, PUBG o'ynaymiz. Mana sizlar shu obunani bosib qo'yinglar, hammasi chotga bo'lib ketadi. 52 sent. Hop, hop, ofarin. Yeah. To'rtta obunachimiz bo'ldi hozirda Instagram anaqada. Yerda shu PUBGni qo'yganim uchun shunday bor. Qo'yib. 10, 2, 50, 4, Faqat sotayapti. İşte ben narsa bor edi. Mana opa nima qilyapti? Plastik, ana shu plastik osonda 98. 10. Nima qancha bo'ldi? 14, 94. 35. Past. Man. Mana. Level ko'tarildi. Reklama. 48 puli maydalagan kiradimi? Toza ko'payib ketdi. Nimalar bor? Zakaz qilib qo'yish kerak. Men bulardan umuman zakaz qilmadim. Bilmayman. Voy, bosib ketdi. Ketdi zakaz. Hop. 897. Jigar, like, obuna bosib qo'ysanglar, hammasi yaxshi bo'ladi. O'zinglardan so'rasanglar, nima gaplar? Razyomi kanikul qanday o'tyapti? Zerikmayapsizlarmi? O'zimni 1000 talik kanalim o'tib ketdi. Hozir buni ham preview hali yasab turolmayman, chunki nima deganda, buni oshtirish kerak, nomer ulash kerak. Shunaqa narsalar bor, hali ulalganim yo'q. Buni pulga ulattirsammi debman, yana bilmayman hali nima qildirishdi, hali pulsiz jo'natib ketaversammi debman. Jigarlar, tez-tez 50 ta bo'lsa, streamda hamma narsani gaplashgan bo'ladi. Yo'q. Aka, uzr, adashib ketdim. Ketdim. Ijtimoiy xonadonda do'konda. Nima deyapti bu? Ha, olib kelaman, qochib qolib tur. Hoppala. Buni qayerga qo'yamiz? Hoppala. 399 bo'lsa, 4 qo'yamiz. Hoppala. Hozir yangi narxlar ochildi. Hop, mana bu yerda. 5 sotib olar ekanman. Qo'yib. Olinmasa 2 1 bo'ldi. Tut. Hozir shunday narsa zakaz qilib olaylik. Narsa zakaz qildim, mana ochaman. Uni sotib olish bir. Endi pul 46 tentaklik qilib qo'ydim hozir. Ha, mana bu yerda ham pul bor edi. 802 2002 dollar. Mengacha olti ketaveraymi, брат? O, minus opayu. Opa, opa, nomeri tashlab ketmaysizmi? Yana kutib qolamiz. Hop. Bang bang. Zerikib ketdim men. Mana o'yinlar dam beradi. Jigarlar, yana qanaqa o'yinlarni o'ynang, o'zlaringiz tavsiya beringlar. Qanaqa o'yin o'ynasak bo'ladi yana. Hozir qancha izlab bitta shu o'yinni topdim. Ba'zilar simulyator o'yinini o'ynaylik, jangovarlarmi, poygami, PUBGmi? Shunaqa o'yinlarni, qanaqa o'yinlar eshitsanglar, o'shalarni qilamiz. Mana nimadir yotibdi. Voy, bittasi mana yo'q. Bang. 76. Hop. Hop. Opale. Pulim yetmay ekan hozircha, endi mana ulardan olib turamiz. Yo'q. Sizani заказ ga bergan narsalarim keldi. Mana shu yerga qo'yaman. Заказ qildim. Hozir olib keladi. $2. Odam ko'payib, tomoqqa e'tibor bermaysizlar, tomoq og'riyapti. Ikki. Beshinchi level bo'laylik. 149 dollar. To'rtinchi level qo'ydik. Ne qilamiz? Voy. Ne qilamiz? 110 851. Mana bu. Haydang. Hop, 149. Hopali. Deganlar, shu yoqda videoni tugatamiz. Nima deganda, shu bugunga yetadi, chunki meni katta kanalim yo'q. Bu odam hali ko'rasizlarmi, ko'rmaysizlarmi, like, obuna bosib qo'yinglar. Hali bundan ham zo'r videolar chiqadi, ko'proq minutlar qilamiz. Sizlar like, obuna bosib qo'llab-quvvatlasanglar bo'ldi. Qani bo'lmasa, sog' salomat bo'lasizlar.